Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Essalatu vesselamu ala eşrafil enbiyeyi vel mursalin. Nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allah Teala'ya hamdü sanalar. Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'ge salatu selamlar bulsun. Sizler bilen Yusuf suresinden bölüyetken tefsir dersimizde bundan aldığı ayetlerde Allah Teala Yusuf aleyhisselam'ın kıssasını devam ettirip o kişini Mısır azizi, yani Mısır'da azizi degen de hakim tabakalardan birisi, biz hazır ki peyitdeki baş vazir desek hem buladı. Yani o şundayı bugün adam Yusuf aleyhisselam'da satıp aldı. Hem de üyge abarıp kasırda o kişini yaxşı caylaştırdı. Yani ondan ki yine Allah Teala bayan kılıp etti ki Yusuf aleyhisselam'a biz yaşlıkette bulgen peyitde, yani kemalatga yetgan paytlarida, kemalatga yetishligi insonda odatda 30 dan 40 yoshning atrofida shu orasida bo'ladi deb aytishadi. O'shanda u kishiga ilm hamda hikmatlarni berdik deb aytib o'tdi. Ana undan keyin 23-oyatda Alloh taolo Yusuf alayhisalomni boshiga tushgan yana bir boshqa imtihon sinov haqida bizlarga aytib o'tadi. Yusuf alayhisalomni avval yoshligida akalari tomonidan katta bir sinov imtihonga yo'liqgan edi. Quduqqa tashlab yuborishdi, keyin quduqdan Alloh taolo u kishiga najot berib, o'sha yerdan o'tayotgan musofirlar karvonda, ya'ni ular Yusuf alayhisalomni chiqarib olishdi hamda Misrni katta bir amaldoriga sotishdi endi. Ana undan keyin qasrga borganda, u yerda Alloh taolo u kishiga boshqa bir musibatni ro'baro qildi. Demak, bu yerdagi Yusuf alayhisalomni imtihon sinovi u kishiga qattiq keldi. Endi akalari quduqqa olib borib tashlagan paytda ham Yusuf alayhisalom katta imtihon sinoviga yo'liqqandi. Chunki o'zini yaqinlari tomonidan haydab chiqarilgandi bo'lib ham bir nimani quduqning ichiga tashlab, ularni Yusuf alayhisalomdan qutulishlikni iroda qilib, mana shunday jinoyatni ular amalga oshirishgandi. Bu Yusuf alayhisalomda boshga tushgan katta bir musibat ish edi. Mana bu ish ham qasrdagi bo'lgan ish ham Yusuf alayhisalomning ustiga tushgan katta bir sinov, imtihon, katta bir balo bo'lgan ish edi endi. Ikkalasini de taqqoslab ko'radigan bo'lsak, qaysi biri Yusuf alayhisalomga qattiqroq ta'sir qilgan yoki qaysi biri Yusuf alayhisalom uchun og'irroq edi? Akalari tomonidan, ya'ni o'z inson bo'lib ham o'zini yaqinlari tomonidan inson zulm ko'radigan bo'lsa, bu insonga juda ham qattiq ta'sir qiladi. Bo'lib ham u kishini shunday quduqning ichiga kimsasiz bo'lgan joyga olib borib tashlashligi Yusuf alayhisalomdan ular qutulmoqchi bo'lib shunday ishni qilganligini bildiradi endi. Lekin Yusuf alayhisalom bu o'rinda sabr qildi. Boshqa iloji ham yo'q edi. Bu Yusuf alayhisalomning bu holatdagi turimi majbur sabr qilishligida. Endi qasrning ichidagi bo'lgan Yusuf alayhisalomning imtihon sinovi esa-chi? U sinovda Yusuf alayhisalomning sabr qilishligi, u gunohdan o'zini tiyishligi bu ixtiyoriy edi. Shuning uchun Yusuf alayhisalomning qasrdagi uchragan bu imtihon sinovi qattiqroq bo'lgan deb aytiladi. Sababi aytganimizdek Yusuf alayhisalom qasrdagi bo'lgan ishda sabrni o'zlari ixtiyor qildi, tanladilar. Ya'ni har qanaqangi narsa bo'lsa bo'lsin, lekin men shu gunohni qilmayman deb turib, sabr qilaman nima bo'lsa ham deb o'zlari mahkam turdilar. Ana endi undan keyin bu shaharda hokimi bu ishni bosti-bosti qilishga harakat qildi. Hech kimga aytmaylar, hech kimga bu narsa yetib bormasin. Sababi tarqab qoladigan bo'lsa, aybdor shu bo'lib qoladi. Albatta, bu shahar hokimi bu gapni, lekin nima bo'lgan taqdirda ham gap boshqa tomonga chiqib ketib qoldi. Shaharga ommatan chiqmasa ham, lekin o'sha atroflarda bu gap o'ralab qoldi. Boshqalarning ham qulog'iga yetib bordi. Kim yetkizgan bo'lishi mumkin endi? Agar bir taxmin qilib ko'radigan bo'lsak, albatta o'sha shaharda hokim yetkizmaydi, chunki u ayolni ham Yusuf alayhisalomni ham aynan shu narsaga buyurdi. Ya'ni yashiringlar, bu narsani hech kim bilmasin deb turib. U ayol ham bu sirni hech kimga aytmasligi uni manfaati, chunki u ayol aybdor bo'lib qoladi. Chunki o'z bo'lib ham o'zini quli bilan shunday yo'ldan urganligi hammaga tarqab qoladigan bo'lsa, unda juda ham bu ayolning sha'niga yaxshi bo'lmagan gaplar bo'ladi. Demak, ayol kishi imkon qadar bu sirni yashirishga harakat qiladi. Yusuf alayhisalom bu narsani tarqatmaydi, chunki
o'zini Yusuf alayhissalom ham boshqalarning o'rtasida har xil gapga qolishligini xohlamaydi. Demak, o'rtada bir odam qolyapti, o'sha maslahat so'ralgan yoki guvohlikka o'tgan odam. Shu odam orqali yetib borgan bo'lsa kerak, nima bo'lgan taqdirda ham undan keyingi oyatda Alloh taolo aytadiki, va qala nisvatun fil madinati imro'atul aziz turovidu fataha an nafsihi. Ay shahardagi bo'lgan ayollar. Bu ayollar shunchaki bo'lgan ayollar emas, balki o'sha shahardagi bo'lgan ayollarni, shu kazo kazo bo'lgan odamlarni ayollari. Ilmli olib ko'radigan bo'lsak, shahar hokimini birga o'tiradigan, suhbatlashadigan, birga gurunglashadigan ayollar. Ana o'sha ayollarning qulog'iga yetib bordi. Bular aytishdiki, imro'atul aziz turovidu fataha an nafsihi. Bu aziz degani hokimni ayoli o'zini qulini yo'ldan urib, u bilan zino qilmoqchi bo'layaptigan degan gap ularning o'rtasida oralab qoldi. Demak, ularga bu gap yetib bordi. Qad shagafaha hubba, o'sha azizni ayoli u qulni juda ham yaxshi ko'rib qoptigana deb bir-biriga shunday gapirishyapti endi. Demak, bir qulni yo'ldan urmoqchi bo'pti, o'lguday yaxshi ko'rib qopti, o'zidan ketib qopti, o'sha qulni yaxshi ko'rib, shunaqa gaplarni demak o'zaro tarqatishadi. Inna lanaraha fi dalalin mubin, albatta biz u ayolni ochiq bo'lgan adashda deb o'ylaymiz dedi. Demak, bular u ayolni adashgan deb aytishyapti. Haqiqatan bundan keyingi oyatlarda u ayollar bu shahar hokimini ayoliga achingan suratda unga bir nasihatgo'y bo'lib, afsuslanishib, istikini shunchalik shuna qiladimi degan maqsadda aytib o'tishyaptimi yoki u narsani ortida ularni ham umidlari bormi yoki boshqa ularni maqsadlari bormi, buni esa undan keyingi oyat bayon qilib beradi bizga. Bunday gap-so'z tarqab qolgandan keyin o'sha ayolni dugonalari, yaqinlarining o'rtasida bu shahar hokimining ayoli o'ziga yarasha obro'si bor, hurmati bor deb aytganda bu ularning oldida ancha muzzam bo'lib qoladi. Bo'lib ham u ayollar buni xizmatkorning qo'lini ko'rgani yo'q. Ana o'shandan keyin ko'rmagan bo'lganligi uchun ular ayblayapti. Ya'ni quli bilan ham shuna qiladimi deb u ayolni maqomidan tushirishga harakat qilishyapti. Falamma sami'at bimakrihinna arsalat ilayhinna wa a'tadat lahunna muttaka'an wa atat kulli wahidatin minhunna sikkina wa qalat ikhruj 'alayhin. Ana undan keyin falamma sami'at bimakrihinna arsalat ilayhin. Bu hokimni ayoli ayolni qosh qolgan ayollarni bunaqa gap so'zlarini piching bo'lgan gaplarini eshitib qolgach ularga odam yubordi. Kelinglar deb turib. Ularni o'zini yoniga chorladi. Shundan aytishadiki, ayollarni kelinglar deb chorlaganligidan bu ayol ular bilan birga ham tovoq bo'lgan, suhbatlashib, chaqchaqlashib o'tiradigan ayollar bo'lgan. Shuning uchun ularga kelinglar dedi. Kelgandan keyin va atadat lahunna muttaka. Ularni har biriga o'tiradigan narsasini tayyorlab berdi. Ya'ni ma'lumki bu bor bo'lgan narsa, xosatan o'sha boy tabaqaning o'rtasida o'zini boyligi bilan maqtanish degan narsa bor. Xosatan bu narsa ayollarda ko'proq bo'ladi. Erkaklarda ham bor, lekin ayollarda ham ko'proq bo'ladi. O'shuning uchun u ayollarni chaqirgandan keyin kelganda har biriga alohida-alohidadan joy qilib berdi. Ya muttaka degani, bunday aytganda yumshoq bo'lgan kreslo shunga o'xshagan narsalarni ularni har biri uchun tayyorlab qo'ydi. Ya'ni bu o'zidagi bo'lgan boylikni, o'zidagi bo'lgan sharoit imkoniyat bilan maqtanmoqchi, faxrlanmoqchi ularda bo'lgan tabiat. Mana shunday aqldagi bo'lgan ayollar endi ularda bu o'zi aslida bu narsadan boshqa ularni g'amlari ham yo'q, ularda mana shu narsadan boshqa shug'ullanadigan narsasi ham yo'q o'zi aslida. Demak, va'atadat lahunna muttaka, ularni har biriga o'shandek juda ham qulay bo'ladigan yoki bo'lmasa o'sha yumshoq bo'lgan o'tiradigan yonboshlaydigan joylarni ularga tayyorlab berdi. Va'atat kulli wahidatin minhunna sikkina. Keyin ularni har biriga bittadan pichoq berdi.
ularni har biriga o'sha o'zlarining oldiga qo'ygan meyvasi yoki boshqa bo'lgan narsalarni qo'ydida, ya'ni ularni oldiga o'shani o'zlari qilishligi uchun, o'zlari achishligi uchun pichoqlarni ham, chiroyli bo'lgan pichoqlarni ham ularni oldiga qo'yib qo'ydi. Ana endi u narsalarda albatta bu ayol bu narsalarga hozirlik ko'rgan edi. Ularni chaqirib, xotirjam qilib qo'ygandan keyin Yusuf alayhisalomga buyruq qilib aytdi. Va qolat ukhruj alayhim. Ana endi sen bu ayollarni oldiga bir chiqib qo'ygin dedi. Falamma ra'aynahu akbarnahu va qatta'na aydiyahun. Yusuf alayhisalom ularni oldiga chiqadi. Chunki hoja ayol buyurdi. Yusuf alayhisalom albatta ularni oldiga chiqdi. Yusuf alayhisalomdagi bo'lgan go'zallik, aytib o'tganimizdek, tashqi go'zallik bilan birgalikda ichki go'zallik ikkalasi ham jamlanadigan bo'lsa, insonni juda ham bir xush suratga keltirib qo'yadi. U ayollar Yusuf alayhisalomni ko'rgan hamonoq akbarnahu, takbir aytishdi. Takbir aytish degan nima degani? Odatda biron narsani inson maqtaydigan bo'lsa, mubolag'a qilib yuboradi, oshirib yuboradi. Keyin o'sha narsani haqiqatini ko'radigan bo'lsa, u unchalik narsa bo'lmaydi. Ha, aytganingizdan ko'ra ancha pasakanu degan nima bilan, ha, shumidi deb qo'yishadi. Lekin qachoniki bir narsani maqtasa, o'sha narsani ko'rsa, o'sha maqtaganidan ham ko'ra ziyodaroq bo'lgan suratda ko'radigan bo'lsa, vau dedim deganda. O, shunda akbarnahu degani Allohu akbar dedim deganda. Bu naqadar bu aytganingiz ham ishlasamas ekan u yerda deydi. Xuddi shundan payg'ambar sollallohu alayhi vasallam Zayd al-Khayr degan bir sahobiy bo'lgan. Bu kishi juda ham ajib bir sifatlarga ega bo'lgan, halimlik, ya'ni shoshmasdan ish qilishlik shunga o'xshagan u kishida sifatlar bo'lgan. U kishiga yo'liqqan paytda payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytadilarki, menga kim aytib maqtalgan bo'lsa, men o'sha odamni ko'rgan paytimda maqtalgandan ko'ra pastroq darajada ko'rganman. Lekin sizni deb o'sha Zayd al-Khayr degan sahobiga aytgan, aytilgan sifatdan ko'ra ziyodroq ko'rdim degan. Ana ba'zan shunaqa bo'ladi. Birovda aytiladigan bo'lsa, juda ham mubolag'a qilinadi yoki aytiladigan bo'lsa, unga sifat topib bera olmaydi. Borib o'zini haqiqatini ko'radigan bo'lsa, o'z sifatlangan sifatdan ko'ra yuqoriroq bo'ladi. Yusuf alayhisalomni ham odamlarning o'rtasida chiroyi unday ekan, chiroyi bunday ekan degan gap yurib qolgan. Shuning uchun u ayollar Yusuf alayhisalomni ko'rgan paytda u quloqlariga kelib eshitilgan gap hech narsa emas ekan. Yusuf alayhisalom haqiqatdan go'zallik ustida go'zallikka ega bo'lgan kimsa ekan. Ana o'shandan bular akbarnahu. Allohu akbar deb turib o'sha taajjubdan, demak, ular qattiq ovozda gapirib yuborishdi. Ana undan keyin Alloh taolo ularni yana bir qilib o'tgan ish haqida gapirib o'tadi. Vaqattona aydiyahun. Qo'llarini kesib yuborishdi. O'sha pichoq ishlatayotgan paytda inson xayoli chalg'ib qoladigan bo'lsa, bir narsaga mahliyo bo'lib qoladigan bo'lsa, qo'ldagi bo'lgan narsa esdan chiqib qoladi. Ularda ayni mana shu narsa bo'ldi. Ya'ni qo'llarini to'rqab tashlamadi bular, balki qo'llariga bir necha marta jarohat yetkazdi. Bir marta jarohat kesib oladigan bo'lsa, inson o'sha bilan mashg'ul bo'lib qoladi. Yo'q, u bilan mashg'ul bo'lgan yo'q. Aksincha, yana o'sha Yusuf alayhisalomga qarashlik bilan mashg'ul bo'ldi, yana o'sha pichoq ularning qo'liga qayta jarohat yetkazdi. Ularni mana shunday holatda Alloh taolo bizlarga tasvirlab beryapti. Va qulna hasha lillah. Bular o'sha taajjubdan oho degandek gapni aytdi. Hasha lillah degani inson o'sha Alloh taoloni poklayman degan mazmunda aytib o'tiladi, lekin bu narsa odatda juda ham bir narsadan inson taajjublanib ketadigan bo'lsa, mana shunday so'zlarni ishlatadi. Ular haqiqatan taajjubga tushib qolgandi. Taajjubini nafaqat o'zidagi bo'lgan hissiyotidan kelishayotgan gap so'z bilan, balki gap bilan ham ifoda qildilar. Ma hada bashara. Bu odam emas deyishdi. Bu inson emas. Bu kishini ko'rinishi, boshqa narsalari in hada illa malakun karim. Bo'lib ham bir nodir bo'lgan farishta ekan bu dedi. Oddiy farishta ham emas, balki farishtalarning ichida ham nodir bo'lgan ekan bu dedi. O'zi odatda farishta insonga ko'rinmaydi. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam farishta Jibril alayhissalomni 2 marta o'zini suratda ko'rganlar xolos. Farishta boshqa shaklga kirib keladi, payg'ambarlarga ko'rinadi. Yoki ayrim odamlarga, shu payg'ambar sollallohu alayhi vasallamni yoki payg'ambarlarning oldida bo'lgan odamlarga ko'ringan bo'lishi mumkin.
Lekin odatda odamlar farishtani ko'rmagan, lekin tasavvur qiladi. Farishta deganda juda ham chiroyli bo'lgan, go'zal bo'lgan maxluqotni aytadi. Shuning uchun birovni maqtaydigan bo'lsa, ayollarni xosatan, ya'ni farishtadek ekan deydi. Juda ham chiroyli ekan degan ma'noda ifoda qiladi. Buni aksida shaytonni ham inson ko'rmagan, uni xunuk narsani unga tasvirlab beradi. Xunuk narsani sifatlaydi. Bu odam shaytonni qilgan, ya'ni xunuk ekan deydi. Ana o'shandek bu ayollar bu juda ham nodir bo'lgan farishtadek ekan, farishta ekan deb turib aytib o'tishadi. Bular og'izlari hangmang bo'lib ochilib qoldi. Haqiqatan shahar hokimining ayoli u ayollarni bu yerga chaqirishligida alohida bir reja qilgan edi. Ayollarni o'ziga ko'rsatib qo'ymoqchi edi. Ya'ni odamlarning og'ziga tushib qolgan o'zini quli bilan tegajoqlik quliga tegajoqlik qilyapti ekan, o'shani yo'ldan uryapti ekan, qulga ham shunaqa qiladimi degan o'zidagi bo'lgan o'sha ayblovni ketkizishligi uchun hamda darajasini yuqori ko'tarishligi uchun bu sizlar aytayotgandek oddiy qul emas, balki bu insonni hayolini olib qo'yadigan, inson buni oldida hissa qila olmaydigan darajada bo'lib qoladigan shunaqangi xizmatkor bo'lgan odam. Bu inson emas, balki farishtadek bo'lgan odam degan mazmunda ularni chaqirib shu narsani ko'rsatib qo'ymoqchi bo'ladi. Ana undan keyin aytadiki, qolat fadalikunnal ladilum tunnani fi. Endi u shahar hokimining ayoli o'zini endi sal yuqori ko'tardi endi. Demak, ayollarning holatini ko'rdi. Bu ayollar ham Yusuf alayhisalomni ko'rgandan keyin o'zidan ketib qoldi. Sizlar meni ayblayapsizlar u dedi. Fadalikunnal ladilum tunnani fi. Sizlar meni ayblayotgan narsa yoki odam mana shu odamda. Mana shu odamni men yo'ldan urdi deb turibsizlar, ayblayapsizlar meni. Qanaqa ekan? O'zingizlar nima deb o'ylaysizlar? Deb u ayollarni o'ziga, demak, o'zi qilgan ishni oqlamoqchi bo'ldi. Wa laqad rawattuhu an nafsihi fasta'asam. Keyin o'zini g'ururi tutib ketdi-da, lekin dedi, men buni avramoqchi bo'ldim dedi. Lekin bu o'zini saqladi. Men aytgan gapga unamadi bu. Deb o'zini g'ururini baland qilib turib qolgan ayollarga aytdi. Wala illam yaf'al ma amruhu la yusjadanna wa la yakuna min as-sagirin. Agar endi bu, agar men buyurgan narsani qilmaydigan bo'lsa, bundan keyin ham qilmaydigan bo'lsa, la yusjadan. Albatta qamoqqa solinadi va xor qilinadi deb turib, men kimman bu? Men aytganimni qilmayapti. Qilmay ko'rsin. Ha? Men shunday uni xorlaymanki, xorlayman ham, qamoqqa ham, zindonga ham tiqaman deb turib, bu ayol kishi o'zini g'ururini yuqori qilib, boshqa ayollarga bir maqtanib aytdi. Mana shu narsani Alloh taolo bizlarga mana shu holatda bayon qilib o'tdi. Yusuf alayhisalomning boshiga tushgan yoki tushayotgan bu imtihon sinov naqadar og'ir ekanligini bayon qilishlik uchun edi. Alloh taolo bizlarga buni u ayolni shunchaki bo'lgan gaplarni bizga bayon qilib o'tgani yo'q. Balki Yusuf alayhisalomning boshiga tushayotgan imtihon sinov hazil ekam emas. Juda ham katta og'ir ekanligini, mana shunday bo'lgan holatda Alloh taologa Yusuf alayhisalom yo'nalganligi uchun Alloh taolo u kishini shunday bo'lgan holatda ham saqlab qoldi. Yusuf alayhisalom oldindan, demak, Alloh taologa yaqin bo'lgan bandalardan bo'lganligi uchun bu kishini Alloh taolo saqlab qoldi deb Alloh taolo bayon qilib o'tadi. Ana undan keyin qala robbi sizni uhabbu ilayya mimma yad'unani ilayh va illa tasrif anni kaydahunna asbu ilayhinna va akum minal jahilin. Yusuf alayhisalom bu holatni ko'rdi. Nafaqat bu shahar hokimining ayoli, balki u chaqirgan ayollar ham umidvor bo'lib qoldi. Ha? Bularda tabaqasi shunaqa tabaqa. Na bularda hayo bor, unaqa tabaqadagi bo'lgan ayollarda na bir rashq bor, yoki bir na erdi haqqini bilishlik bor. Xiyonat ular uchun bir qadam bo'lgan narsa. Chunki boylik, boshqa narsa ularni shunaqa narsalarga jur'at qiladigan qilib qo'ygan. Bo'lib ham erlardagi mana shahar hokimidagi bo'lgan holatni ko'rdik, ya'ni bir dayus sifat. Hech qanaqangi bir na rashqi bor, na bir boshqasi bor. Ayoliga hech qanaqangi bir chora ham ko'rgani yo'q, qattiq tegingani ham yo'q. Shunchaki sen xato qilsan bo'ldi, bu narsani bosib-bosib qilinglar, hech kimga aytmanglar degan narsa bilanlar buni bosishga harakat qildi xolos. Shundan bu ayollar kelgandan keyin, bu ayol haliyam eri shunday degandan keyin ham
yerdan qo'rqmasligini bir nimasi hali ham o'sha Yusuf alayhissalom bilan o'sha ishni qilaman deb yuribdi. Ya'ni bu eriga bemalol jur'at qilib qo'laradigan, narigi ayollarda ham shunga o'xshagan holatni kuzatishlik mumkin. Demak, nafaqat Yusuf alayhissalomning ayoli, balki narigilar ham Yusuf alayhissalomga o'zida mahliyo bo'lib qolishdi. Ana undan keyin Yusuf alayhissalom nima qildi? Qol robbi sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilay. Parvardigor olam, menga bular chaqirayotgan narsadan qamoq yaxshiroq. Va illa tasrif anni kaydahunna, parvardigor olam. Nafaqat endi bu shahar hokimini ayolini menga qilayotgan tegajoyligini, mana bu turgan ayollarni ham tegajoylik qilishligini mendan o'zing surmasang, mendan o'zing ketkizmasang, asbu ilayhinna, men ularga moyil bo'lib qolaman. Kuchim yetmaydi bularga. Bularni qilayotgan hiylasi, bularni qilayotgan o'sha insonni shahvatini keltiruvchi bo'lgan, o'ziga jalb qiluvchi bo'lgan narsalar, kiyimi bo'lsin, boshqa narsalar bo'lsin, bu narsalarda men ojiz bo'lib qolaman. Sen o'zing bu narsalarni mendan ketkizgan, mendan o'zing xalos etgan deb Alloh taologa iltijo qilyapti. Demak, bitta ayoldagi bo'layotgan muammosi boshqa ayollarga ham ko'chib o'tdiki, hammasi Yusuf alayhissalomni, demak, ko'z qarashi bilan yoki tikilishi bilan hammasi birga yotadigandek tasavvur qilishadi. Bu narsalarni Yusuf alayhissalom sezdi, bildi, shuning uchun Alloh taologa shunday deb murojaat qildi. Parvardigor olam, bularni qilayotgan ishidan ko'ra menga qamoq afzalroq. Va kuminal jahilin, agar endi men bularga moyil bo'lib qoladigan bo'lsam, unda johillardan bo'lib qolaman, senga noloyiq bo'lgan bandalardan bo'lib qolaman deb Yusuf alayhissalom aytdi. Ana undan keyin qissalari yana davom etadi. Inshaalloh keyin kelgusi suhbatimizni davom ettiramiz. Demak, Alloh taolo bu yerda bu o'rtadagi bo'lgan voqeani bizlarga bayon qilib o'tayotganligini sababi shunchaki, Yusuf alayhissalomni bir ayol kishi yo'ldan urmoqchi bo'libdi-ku. Yusuf alayhissalom shu narsani unamabdi, keyin bu ayol hamma imkoniyatlarni ishga solib turib Yusuf alayhissalomni shunday qilmoqchi bo'lyapti degan narsanigina bayon qilayotgani yo'q Alloh taolo bizlarga. Balki Alloh taoloni suygan bandalarini ustiga tushadigan imtihon sinovlar qattiq bo'ladi. Juda ham og'ir sinovlar bo'ladi, inson qutulishligi faqat Allohga bog'lanibgina mumkin bo'ladigan holatlar bo'ladi. Demak, bo'lib ham aytib o'tganimizdek, payg'ambarlarga ana o'shandek imtihon sinovlar qattiq bo'ladi. Kimiki Alloh taologa qattiq mahkam tutadigan bo'lsa, mahkam bog'lanadigan bo'lsa, Alloh taolo unday bo'lgan bandani zoya qilmaydi. Shuning uchun Alloh taolo yuqorida aytib o'tdi, ya'ni u bizni tanlagan bandalarimizdan edi. Shuning uchun biz undan u narsalarni ketkazdik. Demak, Alloh taolo o'ziga muhabbati uchun tanlagan, o'zi yaxshi ko'rib alohida tanlagan nafaqat payg'ambarligi, balki Alloh taolo o'zi yaqin bo'lganligidan o'ziga yaqin qilib olgan, o'ziga xoslab olgan ayrim bandalarni ham Alloh taolo mana shunday bo'lgan imtihon sinovlaridan o'zi saqlab qo'yar ekan. Uni hurmatini ham, uni obro'sini ham, e'tiborini ham Alloh taolo, ya'ni zoya qilmas ekan. Shundan keladiki, innallazina amanu va amilus solihati innala nudiya ajra man ahsana amala, demak, iymon keltirgan solihaga amal qilgan kimsalarni biz qilgan amallarni zoya qilmaymiz. Nafaqat qilgan amallarni, balki ulardan hurmatini ham, obro'sini ham, maqomini ham, demak, ularni zoya qilib qo'yamiz. Alloh taolo o'zi saqlab ularni o'z himoyasiga oladi. Mana shu, demak, oyatlarni Alloh taolo bizlarga bayon qilib o'tdi. Undan keyingi hali qissalar davom etadi, ya'ni Yusuf alayhissalomning qissalari. Shuning uchun Alloh taolo buni bizlarga go'zal qissa deb aytib o'tgandi. Buni go'zalligi ostidagi bo'ladigan ko'plab hukmlar, o'zimizga oladigan ayrim o'sha darslar, foydalarni olishligimiz uchun Alloh taolo bizlarga go'zal qissa deb bayon qilib o'tdi. Mayli, shu yetgacha bugungi suhbatimizni tamomiga yetkazamiz, shu yetgacha to'xtatamiz. Inshaalloh kelgusi darsimizda Yusuf alayhissalom, demak, o'ziga bunday bo'lgan chaqiriqdan qamoqni afzal bilganligi hamda undan keyin u kishini qamoqqa tushishligi, undan keyin bo'lib o'tadigan imtihon, sinov, voqealar, u narsalar haqida ham inshaalloh kelgusi suhbatlarimizda aytib o'tarmiz. Subhanakallohumma va bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastag'firuka va natubu ilayk. Allohumma anfa'na bima 'allamtana va 'allimna ma yanfa'una va zidna 'ilma. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.